Assalomu alaykum Transformers Education kanali kuzatuvchilari. Men ismim Donyorbek, Transformers Education o'quv markazida ishlayman, o'qituvchi bo'lib ishlayman. Bugun biz sizlar bilan hayotda biz xavfsizligimiz uchun keng qo'llasa bo'ladigan, ya'ni gaz datchigi MQ2 sensorni ishlashni o'rganamiz. Xona sharoitida yong'in sodir bo'lganda yoki gaz hidi chiqqanda bizga signalizatsiya orqali xabar beruvchi qurilmani ishlatishni o'rganamiz. Uni ko'rinishi quyidagicha. Sensorimizning 4 ta oyog'i bor. Birinchi oyog'i A0, ikkinchi oyog'i D0, uchinchi oyog'i JND va to'rtinchi oyog'i VCC. A0 bu arduino mikrokontrollerimizning o'zgaruvchi oyoqlari A0 ga olinadi. D0 esa digital write qilinadi. Biz bundan foydalanmaymiz hozirgi dasturimizda. JNDga VCC esa 5 volt qo'llanadi. Keling endi uni ulanish sxemasini ko'rsak. Bizda proyektimizga kerak bo'ladi arduino mikrokontroller, arduino platformasi, uni kompyuterga ulab beruvchi USB kabel sim, maketli plata, bizda MQ2 gaz sensorimiz, zoomer, ovoz chiqaruvchi va svetodiod va bizga har xil rang simlar. Mana ulanish sxemamiz ham tayyor. Endi esa dasturiy qismiga o'tsak. Biz dasturiy qismimiz quyidagicha, ya'ni inp. Bu sensor B, ya'ni qabul qilgan qiymatni o'ziga oladi. Bu void setup funksiyamizda pin mode svetodiodni tanishtirganmiz, pin mode 7 deb output bu zoomer tanishtirganmiz, pin mode A0 input deb esa bizda A0 qiymatdagi A0 oyoqqa olingan datchigimizni qabul qilgan qiymatlarini tanishtirganmiz. Void loopda esa B analog write A0 dan tanishtirganmiz. A0 ya'ni B ning o'ziga qabul qilgan qiymatlarni analog write, ya'ni o'zgaruvchi sifatida qabul qilsin va A0 dan kelgan qiymatlarni chiqarsin. Serial print bu gaz qiymatini prostaga chiqaradi. Serial print B o'sha B ning qiymatini chiqaradi. If agar B ning qiymati 100 dan katta bo'lsa, B ning qiymati 100 dan katta bo'lsa, signalizatsiya chalsin, ya'ni ton ishlasin va svetodiodimiz yonsin. Aks holda o'chib tursin. Mana biz dasturiy qismimiz ham tayyor, ulanish sxemasi ham tayyor. Endi shartga binoan yong'in sodir bo'lganda signalizatsiya chalinishi kerak edi. Biz yong'in sifatida gugurtdan foydalanamiz. Gugurt yoqamiz. Buni ishlash prinsipi quyidagicha. Faqat olovga ishlaydi. Bugungi video darsligimiz xuddi shundan iborat edi. Agar video darsligimizdan siz biron nima o'rgangan bo'lsangiz, biz bundan juda ham xursandmiz. Keyingi videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishni istasangiz, qo'ng'iroqcha tugmachani bosib qo'yishni unutmang.